Hop, assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Andijon mashina bozorida Matizlar yetib keldik mana do'stlar. Matizlar aytaymi, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 qator Matiz olib keldi mana do'stlar. Mashinalar ancha narxi tushgan, lekin shunda ham narxi tushdi, ya'ni ishonmasdan qimmatroq aytib o'tirganlar ham bor. Narx tushganini bilib tars tars sotib olayotganlar ham bor, lekin xaridorni ko'ryapsizlar mana do'stlar. Xaridor pashti yo'q desa ham bo'laveradi mana do'stlar. Do'stlar, bu videoga ham xudo xolasa 1000 ta layk yig'ib olsak, xudo xolasa chiroyli qilib Matizlarni yana ko'rsatishda davom etamiz. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik xudo xolasa. Sog' bo'lasizlar. Xo'p do'stlar, yili necha bunaki? 2009. Xo'p, 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qanaqa bunaki? 363 ming yurgan. Kiraskachi? Kiraskasi tomdi pasponli. Tomdi pasponli bo'lgan. Pulichi aka buni? 3300 shtirga bo'lsa kamaytirib berasiz aka. Buni varianti barterichi aka. Kelisha olamiz uni. Kelishib oladi deng. Nomeringizni ayting, keyin ko'rsatib qo'yaman mashinani. 90li aka. Aha. 543. 90lik 543. 3317. 3317 aka. Motorda, hadovoyda. Ustasiga borib ko'rsatib, yaxshi beraveradi. Ustasiga borib ko'rsatib, pulni beraveradi. Metani bor. Metani bor aka. Mana do'stlar, nomerda aytdik mashinani. Variant, barter kelishilaveradi deb aytilyapti. 3300 shtirga bo'lsa kamaytirib berib yuboraman deyapti akamiz. Mashina yoqib qolgan bo'lsa aloqaga chiqib yuborasizlar bemalol mana. Do'stlar, navbatdagi bestimiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan oq rangi. Oq rangda 117 ming yurgan. Gazi bor. Gazi bor. Motorda, hadovoyda nima gap aka? Ishlari yo'q. Yurish turishi yaxshi, motor haldovoy korrupsiyasi yaxshi. Bu lyuks konditsionerimi bilmi aka? Lyuks 5 konditsioner. Lyuks 5 konditsioner. Puli necha aka buni? Puli 5 mingdan tushib beramiz. 5 ming shtirga bo'lsa kamaytirib berasiz. Nomerni qaytarib qo'yaylik, keyin mashinani ko'rsatib qo'yay. 90lik. Aha. 540. 51 16. Ha, bu yerga bir qator mashinani ko'rsatib qo'yamiz. Kiraskasini aytdikmi aka? Kiraskalari bor. Qilingan, shilingan, bir qator sepilgan, old orqasi butun. Anonim chuqur bor, barlarni qo'yib qo'yibdi mana akalar. Matiz 5. Lyuks 5 konditsioner deb aytishyapti akamiz. Metallari bor. Mayli aka, ochib ko'ringchi. Mana orqa holatlari. 65 talikda bu? 65 talik. 65 talik. Butun qosqoni, chaplari. Yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Uni ham aka, varianti bor. Varianti bankga kelishini oladi. Nechta pul bo'lsa variantga chiqarib berasizlar. 2000 bo'lsa kelishsiz bo'ladi. 2000 bo'lsa shunda necha oygacha bo'lib qoladi? Xolasi 6 oy, xolasi 1 yil. 6 oydan 1 yilgacha kelishilar ekan. Bozorlar bersin aka. Yoqsa do'stlar aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar aka. Xo'p do'stlar, navbatdagi modelimiz MX ekonom variantidan. Aka, buni yili necha dedingiz? 2009 aka. 2009. Yurganichi? Yurgani 320 ming mexanika. 270 ming degan. Ha, 270 ming yurilgan mashina. Kiraskasi qayerda bor? Aka, bitta kapotida narik tomonida kirilyapti. Mana qayerda bitta tomonida. Qolgan yeri top-toz. Metani bor. Metani bor. Motor, hadovoy. Zo'r, xudo xolasi deyapti. Bunimiz aka, lyuks konditsioner. Ha, lyuks 5 konditsioner aka. Lyuks 5 konditsioner. Pulini necha pul deyapmiz aka? Buni 3800dan o'tib beramiz aka. 3800 shtirga bo'lsa kamaytirib berasiz. Bunaga varianti, barteri bormi? Yo'q, bor. Varianti yo'q, barteri bank makku beriladi aka. Xo'p. Nomerni qo'yaylik, keyin mashinani ko'rsatib beraman. Nomerni, nomerni aytib qo'ying. 97lik 273 7040 aka. Xo'p do'stlar, eshitdinglar mashinani. Lyuks 5 konditsioner deb aytilyapti. Qayerda? Bizni ham yoshlarimizga olib qo'yasan. Ha, olib qo'yaman aka. Qayerda kiraska borligini ham aytib o'tdi. Mana ko'rdinglar, balon holat, balon holatlari ham yaxshi ekan. Chuqur, bo'lik, hamma yo'g'i bor. 270
Anca hem gösterdi yaptı mi? Kotor maşınlarını aylantırıp gösterdik hemen. Yoksa dostlar alaka geçik orasılar. Andijon maşını bazarda bana. Matiz narhları. Narhma bollar dice düşken hazır dimlen yaptı bazar. Şunu hesabı satan yanmaz, alan yanmaz hala hazır bana dostlar. Hop dostlar, navbatdagimiz Matiz Best 89'du o'zi deb aytilyapti. Bu yili qanaqa? Bu ham 12. 300 yurgan. 12-yil 300 ming yurgan. Butun mashina. Kiraskamiz aka? Kiraska uni ham chaqa chiqdi. Chaqa yo'q, butun. Motorda, hadavoyda. Ha, luks kanditsioner. Hadavoyni qilish kerak. To'g'risini aytasiz. Hadavoyni qilmadik. Pulichi bunaga? Bu ham 43. Buni ham 43. 4300 kami bor. Sotilish holati qanaqa bo'ladi bunaga? Qanaqa variantlarda sotsa? Yo'q, mana shunaqa. Nima, variant ham qila olamiz, bank ham qila olamiz. Variant endi 2000 borga variant bera olamiz. 2000 bo'lsa chiqila oladi. Bank bo'la oladi. Xo'p, nomerni qo'yib qo'yaylik, keyin ko'rsatay mashina. Qaytarib qo'yaylik. 97-lik 973 1777. Gap yo'q aka, bir qator mashinalarni ko'rsatib qo'yamiz. Buni ham chaqa chiqarishga sarflangan deb aytilyapti. Lüks kanditsioner, motorni qilib qo'ydik, hadavoyni qilish kerak deb to'g'risini aytishyapti. Chiqol polik bor do'stlar, mana. Ichki holatlari. Matiz Best mashinamiz. Andijon mashina bozoridan. Yo'qsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar akalarga mana. Xo'p do'stlar, navbatdagi bestimiz oq rangda. 12-yil dedingiz a? 12 dedingiz a? Yurgani qanaqa bunaga? 237 000. 237 000 yurgan. Kirasiyasiz? Kirasiya bitta passajir eshigida petnosi bor. Qolgan joyi top toza. Motor hadovoy, balonlar yumshoq. Motor hadovoy yaxshi, yumshoq balonlar qo'yilgan. Saka diskada metani bor aka. Metani bor. Pulichi buni? Buni 5200 dan olib beramiz aka. 5200 shtirga bo'lsa kamaytirib berasizlar. Buni ham varianti bartirib bankga beramiz varianti. Xo'p, nomerni qo'yaylik, keyin ko'rsatib qo'yaman mashina. 93-lik. 93-lik 447 447 1444. 1444 a? Bunimiz ham lyuks kanditsioner bo'lsa kerak-a? Lyuks kanditsionerlik Matiz Bestimiz do'stlar. Polik bor. Chiqol radnoy. Xo'p, yurgani. Aytib qo'y. Nomerga telefon qilishora endi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Oq rangdagi bestimiz do'stlar, bitta mash tarafda bor deyapti. Passajirskiyda qolgan joyi top toza deb aytilyapti mana. Yo'q bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar mana do'stlar. Ikkita petnosi bor, propanli aka bu. 2013-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi 154 000 yurilgan propanda. Ha, propanda. Ikkita petnosi bor, orqada va kirilov uchida bor. Ikkita petno orqada, kirilovni ichida deb aytilyapti. Yurganicha aka buni. Yurgan 154. 154 000 yurgan. Xo'p, balonlar qo'yilgan. Pulini ham mashina. Pulini nima deyapsiz aka? Pulini 5200 dan olib beramiz aka. 5200 kami bor. Bunimizchi, bunimiz ham bes kanditsionermi yo? Ha, bes kanditsioner, lyuks bes kanditsionermi. Dokument o'zimiz nomimiz deb aytilyapti. Lyuks bes kanditsioner. Polik bor, chiqol qo'yasizlar. Xo'p, nomerni aytib qo'yaylik aka. 273 70 40. 97'lik 273 70 40, doğru? Hop dostlar, mana mashinamiz oq rangda. Qayerda nimasi borligini aytib o'tdi. Bu ham yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar dostlar mana. Dostlar, navbatdagi MX'imiz 2012-yil ishlab chiqarilgan, top tozami? Motor hadavoylari zo'r. Kiraska yo'q, top toza. Hozir aka 12. Motor, hadavoy, hamma yo'g'i yaxshi deb aytilyapti. 2000 yurgani 302 000 deb aytilyapti. Pulichi buni, puli? Buni 5 dan chiqib o'tib beramiz aka. 5 000 kami bor. Xo'p, top toza deb aytilyapti. Nomerni qo'yib qo'yaylik, keyin mashinani ko'rsat. Yo, shu nomerni kiritib qo'yasiz aka. Qaytarib qo'yinglar. Avvalo hali 273 97'lik.
97 273 70 40 nomerga aloqaga chiqa olasizlar do'stlar. Mana balonimizning holatlari. Bu qanaqa bu? Lüks bes kanditsioner bu ham? Chol polik qo'yib qo'yibdi. Tirichilikda akalar. Dehqon to'g'risi topa olmayapman. Dehqon chiqib qolsa uni ham qo'shib qo'yaman. Mashinamiz top toza ekan. 2012 dedi adashmasam yilini mana. Mashina yoqqan bo'lsa aloqaga chiqib bemalol gaplashsanglar bo'ladi mana do'stlar. Xo'p do'stlar, navbatdagimiz delfin rangdagi MX 2012-yil ishlab chiqarilgan. Yurgani qanaqa buni hojiga? 400 000 yurgan. Kiraskachi? Kiraska chaqa chuqalariga, oldi orqa hamma yo'q butun. Chaqa chuqalariga sepilgan. Ha, prosim o rangi tushmaganiga sepib qo'ygan. Motorda, hadavoyda. Hadavoylari yaxshi. Puli necha pul deyapsiz buni? Puli 43 dan o'tib beramiz. 4300 kami bor. Buni bizaki lüks kanditsionermi yo? Yo, yo, bes kanditsioner. Lüks. MX lüks bes kanditsioner. Xo'p, variantimiz, barterimiz nimaga? Variant bank bo'laveradi. Xo'p, nomeringizni qaytarib qo'ying. Ha. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. Adres, nomeringizni aytib boraveringiz. Adamashtikini aytdim. Telefon nomeringizni. 97 973 1777. Bir qator mashinani ko'rsatib qo'yaman men do'stlar, chaqa chuqalariga sapilgan deyapti kiraska. Xo'p, mashinamiz lüks bes kanditsionerlik, chiqol polik bor do'stlar, mana 397 000 ko'rsatyapti. Shu rangdan so'raganlar ham bor edi. Topib syomka qilyapmiz mana do'stlar, yoqsa aloqaga chiqarasizlar. 177 buyurgan, ikkita orqa sapi choyda kiraskasi bor. Qolgan joyi toza, prosto gidraliki kanditsionerli yevr aka. 2014 ha. Pulini necha pul deyapsiz aka? Buni ham aka 5000 dan o'tib beraman aka, o'zining nomingizda bu ham. Kamaytirib berasiz aka. Nomerimiz 297 273 70 40 aka. Bir qator mashinani ko'rsatib qo'yaman men. Balonni holatlari. Ichki holatlari, polik bor, chiqol qo'yasizlar. 177 000 ko'rsatyapti mana do'stlar. Yo'q qo'ygan bo'lsa mashinamiz aloqaga chiqa olasizlar do'stlar mana. Akalar tirikchilikda. Dehqonlar ham kelib shularga sotib ketyapti. Hozir dehqonni topib, aka dehqon ekansiz, keling mashinangizni qo'yib beray, sizga yaxshi desam, to'g'risi unamadi, uyatyaptimi bilmayman, qo'ying. Tushunmayaptida endi. Shuning uchun iloji yo'q, tirikchilik qilayotgan akalardan olib, narxini olib ko'rsatyapti sizlarga. Do'stlar, navbatdagi mashinamiz 2000-yil ishlab chiqarilgan 210 kuzovda Mercedes Benz'imiz mana do'stlar, ko'ryapsizlar. Kiraska asujit bo'lgan, polni yurganini 200 qancha dedik? Yurgani 297 000. 297 000 yurgan mashinamiz, ko'ryapsizlar mana do'stlar. Toza minilgan. O'zimizni qishloqning mashinasi, ishon, ya'ni ishonarli mashina. Bitta go'zalligi. Ha, bitta yurgizing-da aka, ishonarli mashina o'zimizni. Qishlog'imiz mashinasi do'stlar. Qo'rqmay aytib o'ramiz. Xo'p, bitta yurgizsinchi ko'raylikcha do'stlar. Bo'ldi, bo'ldi. Mana do'stlar. Hozir narxini olib olamiz, bilamiz. Bekira moliya tashkilot, kelinglar. Vodiy taraqqiyot. Mashinani qo'ying. Tumani, Andijon tumani. Xo'p. Ozodbek aka, necha pulga berib yuboramiz endi buni aka? 13 000 kami bor deyapti. 11 atrofida savdo bo'lyapti. 13 000 kami bor.
11'de ya bu yerde berilmeyapti hozir ha. Xo'p, do'stlar, mashina o'zimizning. Ularga martib qilamiz. Ha, devorlarga martib qilamiz. Mashina qaytarib o'taman o'zimizning qishloqda mashinasi ishonchli mashinalardan. Xo'p, qoramana do'stlar, balonlari ham shu benzinda bu aka. Benzinda. Benzinda yurgan mashina. Devorlarga martib qilamiz aka. Na telefon aytib qo'yaylik bitta. 94lik 566 2510. Buni ichida funksiyalar hammasi ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi. Qo'llaringiz ko'rsatib pul bera olasiz. Usta yo'q. Usta yo'q borasizlar, ko'rsatasizlar, hamma yo'g'ini, bu funksiyalar hamma yo'q ishlaydi. Buni hali bitta-bitta aytib o'tish kerak yo'q. Notariusda shtir deb sanorasizlar do'stlar mana. O'zimni dilim ketgan bu mashinaga, prava yo'qda endi olyapman prava. Savdoz bersin Azatbek. Mana do'stlar. Oh, saloqaga chiqarasizlar. Bu yo'l mashinadan ko'rsatib qo'yamiz mana. Mashina go'zal. 1.5 yil o'tadi. Kelinglar. O'g'ana mazza qilib minadimi bor?